Qildimda, u bolani sherimga kelib tushdida. Bola sal yotdi, menda og'riq bo'lyapti. Sen yotganda mana shunday quchog'i bola kelib mana shu yerimga tushdida, qisib oldim. Bola o'zida edi почти. O'zida edi. Ha, baribir endi men qanaqadir Hushdan ketmaganmi? Yo'q, hayajonda men u bolani nafas olmayapti dedim. Massaj qildim u bolani tinimsiz. Undan keyin u bolani ko'tarib, o'zimizni anada ozgina yordam qildim, siltadim, silkilab ozgina yordam kuch ko'rsatdim. Undan keyin menga ovoz keldi уже, men baribir ko'tarib oldim. Ko'tarib olganimda yaxshi edida bola, yaxshi edi, ovoz chiqarib. Baribir o'shanga ham ishonolmay borib dispetcherni xonasiga kirib, karavatiga massaj qilib, tez yordam kelguncha ozgina yordamni ko'rsatdim.